Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Фотобои va натяжной потолок ishqibozlari, фотобои larimizni bu xonadonga bitirgan joylarimiz, натяжной потолок lari, mana lyustralariga baho beringlar. Lyustralari ham o'zimizda bor, hammasini komplekt olib kelib, bitirib, свет larigacha yoqib berib kelganmiz. Bu xona bir hoji onamizni xonasi. Hoji onamizga ham bunday ishni oxirida фотобои mizdan chiqarib, bonusiga, Xudo xohlasa, duo olishlik uchun qilib berdik. Va yana mana shu yerda oltita xona borligi sabab mana shunday bonuslar ishlardi oxirida yoki 50 kvadratdan yuqori mana bunday фотопечать lar bo'layotgan bo'lsa, mana shunday lyustralarni, Xudo xohlasa, bonus sifatida бесплатно qilib bilib berib, shu klientlarimiz xursand bo'lishligi uchun qilib chiqib beryapmiz. Xudo xohlasa, mana video davomida yana narigi xonalarni ko'rsatib o'tamiz. Inshaalloh, o'zlarining baho berib, telefon raqamlarini qoldiramiz, aloqada bo'laverasizlar.